Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz dindoshlar, mu'min musulmonlar. Bugun siz azizlarga juda ham ko'pchilikning boshida bo'ladigan, juda ham ko'pchilik yuzlanadigan tushkunlik sabablari va mana shu tushkunlikdan chiqib ketish yo'llari, ya'ni tushkunlikning davosi haqida suhbat yuritishni niyat qildik. Avvalo siz azizlarga tushkunlikning 12 sababini havola etamiz. Undan so'ng esa 8 tushkunlikning davosi haqida suhbat quramiz. Tushkunlikning 12 sababi. Birinchisi, dindan uzoqlashish. Albatta bu umumiy sabab bo'lib har kimda uchraydigan holatdir. Demak, bizning eng avvalo qiladigan ishimiz dinga yaqin bo'lishimiz kerak. Ya'ni islomga, shariatga, Alloh taoloning ko'rsatmalariga, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning sunnatlariga yaqin bo'lishimiz kerak. Agar kim mana shu narsalardan uzoqlashadigan bo'lsa, tushkunlikka tushishi turgan gap ekan. Ayniqsa bu musulmonlarga taalluqlidir. Zero musulmon la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh dedimi? Alloh taologa iymon keltirdimi? Endi mana shu islom yo'lida bardavom yurmog'i, dindan uzoqlashmasligi kerak. Demak, agar siz diningizdan uzoqlashadigan bo'lsangiz, tushkunlikka tushar ekansiz. Tushkunlikning 2 sababi gunoh ma'siyatga botish. Albatta, har kim dindan uzoqlashganidan keyin tabiiyki o'z-o'zidan gunoh ma'siyatlarga bota boshlaydi. Agar qalbda iymon bo'lmasa, bu qalbni kufr, ma'siyat, gunoh egallaydi. Bu qalbni shayton egallaydi va gunoh ma'siyat esa oxir-oqibat o'sha insonni tushkunlikka tushishiga sabab bo'ladi. 3-uchinchisi, Allohga tavakkul qilmaslik. Musulmonlarning eng katta yutug'i Allohning qazoi qadariga iymon keltirishdir. Albatta, har bir musulmon Allohga tavakkul qilish kerak. Ya'ni tavakkul nima degani? Nimaki ish boshlaydigan bo'lsa yoki qandaydir ish qiladigan bo'lsa, Allohga suyanish kerak. Allohga tavakkal qilish kerak. Albatta, biz sabablarni keltiramiz va qolganini Allohdan kutamiz. Agar bersa, demak foyda. Bermasa ham zarari yo'q, chunki Alloh taolo bizga nima kerak, nima keraksiz ekanini, nima foydali, nima foydasiz ekanligini bizdan ko'ra yaxshi biladigan zot. Shuning uchun biz hamma ishimizni Allohga topshirishimiz kerak. Ishimiz o'xshayaptimi? Bu Allohning fazli. Agar ishimiz orqaga ketayotgan bo'lsa, bu bizning nazdimizda orqaga ketyapti. Aslida mana shunda ham hikmat borligini hech qachon unutmasligimiz kerak. Alloh taolo zero o'z bandalariga hech qachon yomonlikni ravo ko'rmaydi. 4-uchinchisi, hech qanday maqsadsiz yashash. Ya'ni inson yashayotganda biror bir maqsadi bo'lmasa. Aslida musulmonlarning eng oliy maqsadi jannatga erishishdir. Allohning roziligini topishdir. Mana bu eng oliy maqsad. Agar mana shu maqsad ham bo'lmasa, bu hayotda yashashdan nima qizig'i bor degan savol tug'iladi. Zero hayvon ham yeb ichib yoki jinsiy aloqa qilib o'z nafsini qondirib yuraveradi. Insonning hayvondan nima farqi qoladi? Agarki uning oliy maqsadi bo'lmasa, Alloh taoloning roziligi bo'lmasa, insonlarga yaxshilik qilish bo'lmasa, insonlarga ehson qilish, yordam berish bo'lmasa, dinini o'rganish bo'lmasa, u faqatgina yeb ichib nafsini qondirib yursa, ko'chadagi hayvondan nima farqi qoladi degan savol tug'iladi. Shuning uchun siz avvalo o'zingizni eng oliy maqsadingizni belgilab oling. Boylikmi? Boylik qayergacha boradi? Boylik sizni faqat va faqat nafsingizni qondirishga xizmat qiladi. Agar dinni rivojlantirish yo'lida, o'zingizni iymoningizni kuchaytirish yo'lida boylikni ishlatsangiz marhamat. Ammo faqat va faqat nafsingizni qondirish yo'lida bu boylikni ishlatsangiz bu maqsad emas. Boylik orttirish maqsad emas. Shuning uchun siz avvalo o'zingizning eng oliy maqsadingizni aniqlab oling. Agar bu maqsad bo'lmas ekan, siz tushkunlikka tushishda
davom etaverasiz. Chunki qanchadan qancha boylarni ko'ramizki, maqsadi yo'q, ammo tushkunlikda. Puli bor, mansabi bor, imkoniyati bor, lekin halovat yo'q, tushkunlikda. Chunki uning oliy maqsadi Alloh taoloni rozi qilishdek ulkan maqsadi yo'qdir. 5-si bekorchilik. Bekorchilik ham insonni oxir-oqibat tanazzulga yuz tutishiga sabab bo'ladi. Bekorchi insondan xudo bezor degan xalqimizning azaldan bir naqli bor. Albatta bu bejiz emas. Bekorchi insondan hamma bezor. Bekorchi inson hech kimga kerak emas. Insonlarga ham, jamiyatga ham kerak emas. Inson bekorchilikdan ehtiyot bo'lish kerak. Insonlarga aralashib, jamiyatga foyda berib, ibodatlarni qilib, Qur'onlarni o'qib, o'zini kunlik rejasini taqsimlab yashamog'i kerak. Ha, musulmon inson rejali bo'ladi. Musulmon inson maqsadli bo'ladi. Musulmon inson hech qachon bekorchi bo'lmaydi. Agarki u bekorchi bo'ldimi, demak u tushkunlikka tushadi. Unga dunyo tor bo'ladi. Unga hech narsaning qizig'i bo'lmaydi. 6-si, ilmga qiziqmaslik, kitob o'qimaslik. Demak, ilmga ham qiziqmaslik, kitob ham o'qimaslik bu insonni rivojlanishdan to'xtatib qo'yadi. Ha, kitob o'qimaydimi inson, demak uning fikrlashi, rivojlanishi to'xtabdi. Tor doirada yuraveradi. Musulmon tafakkurni kengaytirish kerak. Imkon qadar ko'proq kitoblar o'qish kerak. Zamondan boxabar bo'lish kerak. Insonlardan boxabar bo'lish kerak. Va o'qigan ilmlarini, bilimlarini yaxshilikka, insonlarning foydasiga ishlatish kerak. Ilmga qiziqish kerak. Bo'lmasa u insonning na hayotda maqsadi bo'ladi va na o'zini o'nglay oladi va tushkunlikdan ham chiqa olmaydi. 7-si, kasallik, qarzdorlik, muvaffaqiyatsizlik. Agar inson bemor bo'lsa, albatta tushkunlikka tushadi. Shuning uchun kasal bo'lganda Allohga duo qilib shifo so'rash kerak. Qo'ldan kelgancha o'zining mutaxassislariga, tabiblarga uchratib, o'zini davolashga harakat qilish kerak. Qarzdorlik ham yaxshi emas. Qarzdorlik ham insonni tushkunlikka tushirib qo'yadi. Chunki qarz bo'yindagi mas'uliyatdir. Xudo ko'rsatmasin, agar mana shu qarzi bilan vafot etadigan bo'lsa, oxiratda ham najot topa olmaydi, toki bu qarzini o'zining yaqinlari uzmaguncha. Shuning uchun inson qarzdor bo'lib yurishdan ehtiyot bo'lish kerak. To'g'ri, har xil vaziyat bo'ladi. Imkoniyat bo'lmay qoladi, iloj bo'lmay qoladi. Lekin qarzdor bo'ldikmi, uni tezda uzishga harakat qilaylik. Hech qachon qarzimizni cho'zmaylik. Uni harakat qilaylikki uzishga, duolar qilaylik, Allohdan so'raylik. Qarzimizdan tezroq qutulishlikni Allohdan so'raylik. Va muvaffaqiyatsizlik, omadsizlik desa ham bo'ladi. Muvaffaqiyatsizlik ham insonni tushkunlikka tushirib qo'yadi. Lekin musulmon inson muvaffaqiyatsizlikka uchraganda o'zini qo'lga ola bilish kerak. Hech qachon o'zini yo'qotib qo'yish kerak emas. Aslida musulmon inson uchun muvaffaqiyatsizlik yo'qdir desa ham bo'ladi. Nima uchun? Chunki musulmon insonning avvalo qiladigan ishi Alloh taoloning roziligini topish, ibodatlarni o'z vaqtida qilish, ota-onasiga va insonlarga yaxshilik qilish. Mana shu insonning, musulmon insonning oliy maqsadi. Muvaffaqiyatsizlik puldan kelishi mumkin, boylikdan, mansabdan kelishi mumkin. Chunki bular hammasi o'tkinchi narsalar. Muvaffaqiyatsizlikka uchradimi? Musulmon inson o'zini yo'qotib qo'ymaydi. Namozlar agar o'z vaqtida o'qilayotgan bo'lsa, u baxtli insondir. Agar Qur'on tilovat qilayotgan bo'lsa, u baxtli insondir. Agar ota-onasiga yaxshilik qilayotgan bo'lsa, Alloh taoloning chegaralarida, shariatida halolda yurgan bo'lsa, u muvaffaqiyatsiz inson hisoblanmaydi. U aslida baxtli insondir. Agar musulmon inson yuqorida sanaganlarimizning birortasida toyiladigan bo'lsa, namozlari qazo bo'ladigan bo'lsa yoki Qur'on o'qimasa, yoki insonlarga yaxshilik qila olmasa, hech kimga foydasi tegmay yuradigan bo'lsa, mana buni muvaffaqiyatsiz inson desa bo'ladi. Lekin pulsiz qolgan insonni, boyliksiz yoki mansabsiz, martabasiz qolgan insonni muvaffaqiyatsiz inson deya olmaymiz, toki u ibodatda bardavom bo'lsa. U boshqalardan ko'ra baxtli inson hisoblanadi. Kambag'allik. Kambag'allik ham insonni tushkunlikka tushirib qo'yadi. Lekin biz yuqorida ta'kidladik. Kambag'allikdan inson tushkunlikka tushmasin. Rizq albatta Allohdan. Inson qo'lidan kelganicha harakat qilsin, qolganini Allohdan kutsin. Alloh kimgadir rizqni ko'paytirib, kimgadir kamaytirib beradi.
Alloh taolo kimga rizqni ko'paytirib bersa, uni ham sinaydi. Kimga rizqni kamaytirib bergan bo'lsa, uni ham sinayotgan bo'ladi. Kambag'allikni kambag'allik bilan, boyni boylik bilan sinayotgan bo'ladi. Shuning uchun boylar zakot berib, kambag'allarning ehtiyojini qondirib turish kerak. Kambag'allar esa chiroyli sabr qilib, qo'lidan kelganicha rizq topishda harakat qilib, ammo Alloh taoloni hech qachon unutmasdan ibodatlarni o'z vaqtida bajarib yuradigan bo'lsa, Alloh taolo mana shu insonlarning ham umriga fayz baraka ato etadi inshaalloh. 9-chisi. Kelajak haqida yomon o'y xayollar ta'siriga tushib qolish. Ya'ni insonlar borki, endi nima bo'larkin? Kelajakda nima qilarkinman? Kelajagim nima bo'ladi endi? Oldinda meni nimalar kutayotgan ekan deb turli xil o'y xayollarga berilmasligi kerak va buning ta'siriga tushib qolmasligi kerak. Bu narsa juda yomon narsa. Bu narsa insonni albatta tushkunlikka tushirib qo'yadi. Yo'q, inson buguni bilan yashasin. Bugunini go'zal o'tkizsin. Kelajakni Alloh taologa qo'yib bersin. Chunki hali biz ertaga yashaymizmi, yo'qmi, buni Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Hech qachon kelajak uchun o'y xayollar surib qayg'urmang. Siz buguningizni go'zal qiling. Albatta rejalar tuzing, ammo uning amalga oshish oshmasligidan hech qachon kuyinmang. Siz qunt bilan chiroyli harakat qiladigan bo'lsangiz, albatta kelajagingiz ham go'zal bo'ladi. Alloh taolo umr beradigan bo'lsa, agar biz musulmonlikda bardavom bo'lib, ibodatda bardavom yuradigan bo'lsak, hech qachon xor bo'lmaymiz. Zero Alloh taolo musulmonlarni hech qachon xor qilmaydi, agarki u amalda bardavom bo'lsa. 10-chisi, dunyoga mukkadan ketish, orzu havaslarga berilish. Bu ham yuqoridagi gapga, ya'ni kelajakka qiziqishga o'xshaydi. Ko'pchilik dunyoga mukkasidan ketadi, ya'ni mol davlatga va orzu havasga beriladi. Lekin kelajakda orzu havasi ushalmay qolsa, tushkunlikka tushib qoladi. Yo'q, orzu havasga berilmaylik. Bu bizni tushkunlik sari yetaklaydi. Chunki qilayotgan orzularimiz, qilayotgan havaslarimizning hammasi ham amalga oshavermaydi. Hech qachon orzu havas qilmang. Agar amalga oshmay qolsa, tushkunlikka tushib qolasiz. Go'yoki bu sizning birinchi darajadagi vazifangizga o'xshab ko'rinadi. Yo'q. Biz musulmonlarning birinchi darajadagi vazifamiz belgilab berilgan. Bu Allohga ibodat qilish, shariat chegaralarida yurish. Siz orzu qiling, Qur'on yodlashga orzu qiling. Orzu qiling, kechalari tahajjud o'qiyman deb orzu qiling va shunga harakat qiling. Ammo boyib ketaman, katta mansablarga erishaman, insonlarning oldida obro'-e'tibor topaman deb orzu qilmang. Boshqalar erishayotgan narsaga qarab orzu qilmang. Chunki bu sizni tushkunlikka yetaklashi mumkin. Shuning uchun kelajakni o'ylash, orzu havaslar ham insonni tushkunlikka yetaklar ekan. Bundan ehtiyot bo'lish kerak. 11-chisi, xudbinlik, faqat o'zini o'ylash. Kim agar faqat o'zini o'ylaydigan bo'lsa, ya'ni xudbin bo'lsa, ruslar aytadiki egoist deydi. Bu ham insonni tushkunlik sari yetaklar ekan. O'zini o'ylagan odam albatta tushkunlikka tushadi. Bir kun kelib albatta u tushkunlikka tushadi. Musulmon inson faqat o'zini o'ylab yashash kerak emas. Boshqalarga manfaat yetkazishga, boshqalarga foyda berish harakatida bo'lish kerak. Agar siz boshqa insonga manfaat yetkazsangiz, mana shu yaxshilik o'zingizga ham qaytadi. Zero Alloh taolo Ar-Rohman surasida shunday marhamat qilgan. Hal jazaul ihsani illa al ihsan. Ya'ni ihsonning mukofoti faqat ihsondir. Ulamolarimiz yaxshilik deyishadi ihsonni. Ya'ni yaxshilikning mukofoti faqat yaxshilikdir. Agar siz boshqa insonlarga yaxshilik qilsangiz, boshqa insonlarga manfaatingiz, foydangiz tegib yashaydigan bo'lsangiz, uning mukofoti faqat va faqat yaxshilik bo'ladi va boshqalarning ham sizga foydasi, manfaati tegadi. Va Alloh taolo sizni go'zal ajrlar bilan mukofotlaydi. Xudbin insonchi, uning hech kimga foydasi tegmaydi, faqat o'zini o'ylaydi va oxir oqibat tushkunlikka tushib qoladi. Zero xudbin inson hech kimga yoqmaydi. O'zini o'ylaydigan insonni jamiyat o'z-o'zidan chetga chiqarib qo'yadi. 12-chisi, jismoniy harakatning kamligi. Ya'ni inson albatta jismonan baquvvat bo'lishga ham harakat qilish kerak. Bugungi kunda juda ham ko'payib ketgan.
insonlarning jismoniy tomondan harakati kamayib bormoqda va bu turli xil kasalliklar kelib chiqishiga sabab bo'lmoqda. Buni albatta doktorlarimiz ham, tabiblarimiz ham tasdiqlaydi. Bugungi kunda hamma narsa qulaylik ko'payib ketayotgani uchun, insonlarda komfort ko'payib ketayotgani uchun o'z-o'zidan jismoniy tomondan harakati kamayib bormoqda. Aslida payg'ambarimiz alayhisalom nima deganlar? Bizni dinimiz nimaga buyuradi? Eng yaxshi musulmon kuchli musulmondir, ya'ni baquvvat musulmondir. Sog'lom tanda sog'lom aql degan naql ham bor. Bu ham bejiz emas. Agar inson jismonan baquvvat, jismonan sog'lom bo'ladigan bo'lsa, fikrlashi ham sog'lom bo'ladi va harakatlari ham, qilayotgan ishlari ham sog'lom bo'ladi va ishlarida baraka bo'ladi. Dangasalik botqog'idan tezda qutiladi. Kam harakat insonni dangasalik sari yetaklaydi. Bekorchilik sari yetaklaydi. Bunday ishdan ehtiyot bo'lish kerak. Inson o'zini sog'lig'iga ham e'tibor berish kerak. Zero insonning badanining ham, jismining ham insonda haqqi bor. Inson Alloh taolo bergan bu jismni bekam ko'st parvarish qilish kerak. Ya'ni kerak bo'lganda bu jismga kuch berib, yana ham go'zallashtirish kerak. Uni hech qachon xor qilib qo'yishimiz kerak emas. Demak, kam harakatlik ham insonni tushkunlikka tushirib qo'yar ekan. Harakatda bardavom bo'laylik, harakatni to'xtatmaylik. Zero bu dunyo harakat dunyosi. Ya'ni biz avvalo musulmon kuniga 5 vaqt namoz o'qib harakat qiladi, tahorat qiladi. Alhamdulillah. Va boshqa ishlarda ham harakatni to'xtatmaylik. Inshaalloh siz azizlarga keyingi efirimizda tushkunlikdan qutulish davosini o'rgatamiz. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin.